Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Yoshlar telekanalida barakasini bersin ko'rsatuvi yana Fayziy xonadoningiz mehmoni. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz homiylari Musa savdo belgisi, yana bir homiyimiz esa Lalaku savdo belgisidan bolajonlarimiz uchun ishonchli tagliklar. Ko'rsatuvimizning bu galgi mehmoni Nihol davlat mukofoti sovrindori, xonanda Otabek Mutalxo'jayev. Aziz tomoshabinlar, biz hozir o'zbek filmga tashrif buyurdik. Nihol davlat mukofoti sovrindori xonanda aktyor Otabek Mutalxo'jayevni kutyapmiz. Adashmasam, ba'zi bir sabablarga ko'ra bu yerdalar. Sababini esa o'zlaridan so'raymiz hozir. Kelib qoladilar degan umiddamiz hozir. Ana hayat o'zlari ham ko'rinish berdilar. Assalomu alaykum. Otabek, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Barakasini bersin ko'rsatuvi. Bilaman, bilaman ko'rsatuvni. Marhamat. Yaxshi. Xo'p, Otabek aka, teletomoshabinlar bilan salomlashib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugun barakasini bersin ko'rsatuvga mana kelishdi, bizdan taklif qilishdi, biz juda ham xursandmiz albatta. Men o'ylashimcha bugun juda ham chiroyli ko'rsatuv bo'ladigan umiddamiz. Oxirigacha tomosha qilsanglar. Albatta. Otabek aka, eng avvalo savolimiz o'zbek filmda nima qilyapsiz? Endi hozir bizda shunaqa mavsum, bahoriy mavsumda ko'proq yangi-yangi filmlarda, seriallarda suratga tushishga harakat qilaman o'zim, chunki vaqt bo'ladi. Shu sababli bir ikkita kino sinovlarga chaqirishgan edim, o'shanga kelgan edim o'zbek filmiga. Bahoriy tez kunlarda yangi-yangi filmlarda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qadrli tomoshabinlar, Otabek Mutalxo'jayevning ijodlarini kuzatib boring, yangi filmlarni kutib qolamiz. Xo'p, unday bo'lsa ko'rsatuvimiz shartlarini bilasiz. Bugungi ko'rsatuvimizda qanday taom tayyorlab berasiz? O'tgan ko'rsatuvda adashmasam qozon qovoq qilgan edik. Xo'sh, bu ko'rsatuvda qozon qovoq 2 endi. Juda yaxshi. Demak, qozon qovoq tayyorlab berasiz. Harakat qilamiz. Xo'p, unday bo'lsa bevosita jarayonga o'tamiz. Balkim ko'ramiz. Endi sizlarga yana bozor ham qilish kerak-ku, to'g'rimi? Ha, albatta. Hozir kutchalarning bittasini tanlaysiz. Bitta narsada bu safar bizda kutuchada yaxshi pul chiqqan edi-da, ko'proq chiqqan edi. O'shaning uchun biz qozon qovoq qilgan edik-da. Men bilib bo'lmaydi, hozir endi kamroq pul chiqib bo'lsa balkim mastaba qilib beramanmi? Yo, bilasizmi? O'zbek xalqi juda ham bir saxiy, juda ham bir mehmondo'st xalq. Bozorga borganimizda ayniqsa san'atkorlarni ko'rsa shunaqa yuzda tabassum bilan qarshi olishadi-da. To'g'ri. Pul kam chiqsa ham xavotir olmaydi, yo'q-da. Yo'q, siz san'atingizga bog'liq. Qo'shiq aytib berasizmi? Qandaydir she'rlar aytib berasizmi? U yer bilan bozorda bo'ldi. Muammo bo'lmaydi nazarimda. Bo'ldi, tushunaman, tushunaman. Deb bo'lsa qutichalardan tavakkal qilamiz unaqa. Xo'p, bo'ladi. Shu o'rtadagi ko'zingizga issiq ko'rinib turibdi, tabiiy bo'ladi. Ha, o'ziga to'g'ri turibdi. Xo'sh. Qani oching bo'lmasam. Dadadadam. Ko'rishingiz mumkin, mana ochamiz. Agar ichida pul chiqmay qolsa, bo'lmaysizlar, bari nimadir pishirib beramiz. Ha, pul chiqadi. Kam miqdorda bo'lsa ham pul chiqadi. Vo, chiqdi, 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 chiqdi. Qancha ekan? Qani olib sanab ko'ringchi. Nazarimda 75 ming so'm. 75 ming. Ey, gap bo'lishi mumkin emas, eng katta pul. Niyatingiz xolis ekan. Ha, 75 ming so'm bu eng katta pul bu. Yo'q, eng kichkinasi. Qani eng kichkinasi? Mana ochib ko'ramiz hozir. Xo'p, bu yerda mana 55 ming so'm. Bu yerda esa 35 ming so'm. 35 ming so'm. Demak, menda eng ko'p chiqdi-da. 75 ming so'm. Qozon qovoq ketadimi yo'qmi? Endi harakat qilib ko'ramiz. Bo'yiga gap. Bo'ldi. Bo'ldi, gap bo'ldi. Bunday bo'lsa bozorga yo'l olamiz. Qaysi bozorga boramiz? Vaziyatdan foydalangan holda endi to'g'ri pulimiz 75 ming chiqdi. Lekin 75 mingdan bunday olib qarasa sal kamlik qiladi. Shuning uchun bitta fikr kelib qoldi menga. Sizlarni Toshkentdan tashqari, ya'ni chetroqga chiqaylik degan bir maqsadda aytmoqchimanki, Toshkent dengizi bor, o'sha yerda Sazan Tashmurs degan joy bor. U endi dam olish maskaniga o'xshagan joy, bir tabiati go'zal joy. Endi hozir bahorda nima? Tabiat go'zal joy yoqadi-da. Keling, bo'lmasam bozorni Nurafshon shahridan qilaylikda. Keyin esa yo'l bo'yi o'sha Toshkent dengizi tomonga borib, o'sha yerda bir dam olish maskani bor. O'sha yerda bir nima deydi, tabiatda bir o'choqda ovqat qilaylik. Nima deysiz? Juda ham soz. Hurmatli teletomoshabinlar, nazarimda Otabek Mutalxo'jayev bir so'z bilan aytganda bizni sayohatga taklif qilyaptilar. Shunaqa desa ham bo'ladi. Unday bo'lsa qani ketdik, Otabek. Ketdik, qani ketdik. Ketdik. Kech qolib ketdimizda. Juda ham. Bozor targ'ib o'tdi. Bugun kunimiz juda ham g'alati bo'lyapti. Xo'sh, nima qilamiz unda? Masalan, endi boshqa nima variantimiz bor hozir?
Yoki marketga kira qolamizmi? Shuna qilamiz, boshqa iloji yo'q. Vaqt ham alla mahal bo'lib qolyapti. Bo'lsa kech qolmaylik. Qani ketdik. Otabek aka, bugungi kunimiz juda ham qiziq bo'lyapti. Ha. Bozorlikni Nurafshon shahridan qilamiz dedik. Nurafshon shahriga keldik. Lekin bozor tugab qopti. Juda ham bugun kun qiziq o'tmoqda, chunki o'zimizcha shahardan bozor qilmadik-da, shahar tashqarisida bozor qilmoqchi bo'ldik-da, mana Nurafshon shahriga kesik. Yakshanba kuni bo'layotganining sababli to'xtatilibdi bozorlar. Tugab qolgan. Tugab qopti. O'shaning uchun mana hozir endi Piskent tumanini Piskent tumanidamizmi hozir? Piskent shahridamiz. Ha, Piskent shahriga kirib keldik. Hozir bu yerda ham qaramoqmiz, bozorlar tarqagan. Hozir endi biz masalliq olishimiz kerak. Endi masalliq olish uchun nima qilamiz endi? Endi do'konga kiramiz. Kun ham kech bo'lib qolish kerak emas. Endi boshqa ilojimiz yo'q. Hozir biz do'kondan xarid qilamiz. Kechirimli-a? Kechirimli. To'g'ri tushunasizlar, lekin biz sizlarga yaxshi ijod mahsulini taqdim etmoqchi edik, lekin afsus bozorga ulgura olmay qoldik. Lekin 75 ming so'm pulimiz bor, hozir bir amallab do'konni. Lekin bilasiz, do'konda narx-navoni tushirib bermaydi, bilasiz-a? Tushirib bermaydi. Lekin yetkazamiz. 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 Ketdik. Qani ketdik. Masalliqlar kerak bo'ladi. Bizning taomimiz uchun hozir albatta birinchi o'rinda kartoshka, piyoz, tovuq go'shti va zelen, ukrop, kashnich shu narsalarni olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni vaziyatga qarab, agar pulimiz ortib qolsa, pomidor, bodring, ha, juda ham harakat qilamiz. Juda ham yaxshi. Bo'lmasa tovuq go'shtidan qozon kabob yeymiz biz. Albatta. Otabek, undan nondan boshlaymiz. Albatta, hozir endi savat olsam bitta narsa deb bizda hozir pulimiz yetmay qolishi mumkin. O'shaning uchun keling, hozir birinchi nonni olmaylik. Oxir stolimiz non. Xo'p, bo'ladi. Qaraymiz-da, agar pulimiz kam qolsa, bulka non olamiz. Agar pulimiz ko'proq qolsa, yopgan non olamiz. Bu ham. Bu ham. Shuni o'ylab qoldim-da hozir. Juda ham, juda ham. Shu stri deydi ruschada. Yo, yo. Rozg'orbob deydi, rozg'orbob. Endi bolalikda bozor ko'rgan odam, bozor ko'rgan odam. Endi bolalikda nima katta farzand o'zim bo'lganman, 3 ta farzand bo'lganmizda, shu sababli 3 ta farzand bo'lganimizdan keyin baribir oilada bozor qilish, umuman yugur-yugurga albatta katta farzand kerak. Birinchi o'rinda bo'ladi deb aro. O'shaning uchun men o'zim yoshligimdan bozorga chiqib ketganman. Bozorlarni o'zim qilardim. Hamma xarajatlarni, boshqani menga ishonishardi o'sha kimdir betob bo'lib qolsa ham dorixonaga borib kelishi kerak bo'lsa, Otabek dorixonaga o'tib kel. Bo'ldi. Boshqa hech kim yo'q. Faqat xotir olishi yo'q. Ha, faqat men. Kattishga mana. Mana yo'masam bizani hozir bugungi bahoriy taomimizga kartoshka. Sizdan iltimos mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Men bu qaysi kartoshka, bu yerda 3-4 xil kartoshka bor ekanda, qaysi biri yumshoq pishadi, ham shirin pishadi? Biz tovuq go'shtidan qozon kabob qilyapmiz. Mana bu yangi chiqqan kartoshka. Ha, yangi chiqqan kartoshka yaxshi bo'ldi. Arp shirin pishadimi? Qattiq pishmaydimi? Men o'zim qizil kartoshkaga yaxshi ko'raman-da. Qizil. Yengil qolaman. Ha, bu yengi. Unda yaxshi. Buni necha pulda olasiz? Kelishtirasizmi buni narxini? Endi bu yerda ham emas. Ha, bozor emas. O't bera olmaysizmi? Otabek Mutaxo'ja birla. 2 so'm bo'lsa ham o't bering hatto bu bozor uchun. Ha. Mayli. Bismillah. Mana barakasi. Pulimiz yetsa to'lab ketishimiz ham mumkin. Ha, ha, ha. Harakat qilamiz hozir to'lashga. Kartoshkani har doim endi agar erkak kishi ovqat qiladigan bo'lsa, erkak kishi sal erinchoqroq bo'ladi-yu. O'shani hisobiga sal kattaroqini olsa, tez-tez artib tashlash osonroq bo'ladi-da. Ham yon atrofni yilagan, sen bittani artib qo'y, sen bittani artib qo'y, siz bo'lish bilan ham artib qo'ygan bo'ladi. Xo'sh. Ham ketdik. Bir kilo bo'ldimi shu budjeti? Lekin Otabek aka, bir jihatga e'tibor qarating. Pulimiz yetadimi? Pulimizni yetkazamiz. Barakasin desam, hozir yetkazib yuboramiz. Ja bo'lmasa, sinimdan qarz olib turaman. Keyin safar paynetdan o'tkazib yuboraman. Ja bo'lmasa. Do'stlar, mana, ashni tortib ko'ringchi. Qani, senga yetadimi? Voh, yashang. Qanamanga bering. Rahmat. Biz demak, necha pullik bo'ldi? 5914 so'm. Endi hozir bizga yog' kerak bo'ladi. Ha, yog' kerak bo'ladi. Keyin tovuq go'shti. Ha.
Şuna kılın. Tavuğu göçtü değil mi? Tavuğu göçtü müptü koruyordu sana kıyken. Ooo. Ne cahaları var? Grudinka mı? Geleyim ben açtım. Demek bize de fazla karayın. Hiçbir pülümüz kaldı. 32 bin insan. Yağı. 6 bin insan. 6 bin insan. 32 binde 6 binini koysayız. 38 bin insan. Barakene pülümüz. Aşbazımız değil mi diyorsa şu. Yarım litreli olamız mı? Oh! Yarım litreli bana sen yeteri. Bir litreli yeterim ama insanlıkla. Şimdi bizde... Demek... Başka ilacımız yok. Bize hazır aslı yarım litrelik yağ almak çiğdik. Dekin mecburumuz bir litreli alışki. Çünkü bu da yarım litrelik yağ yok iken. O şimdi bize de pülümüz hazır kaç bu vattı bu? 20 bin bu vattı mı? 19.950 isim. 20 bin isim. Uşanda kaç pulumuz kaldı? 17 bin pulumuz olsa şimdi biz 17 binle 5 binliğe ne olsa 12 bin izimge bize Bodrum ile pomidor olsa önüme deyiz. Maslahat. Yaxşı. Bizdeki barbar endi qozon qovib qilgandekan azgina zarchivala solish kerak edi, to'g'rimi? Krop, kashnich. Shunaqa narsalar olishimiz kerak edi, ha? Hozir endi bize sinimizden yordam so'rasa bo'larmikan? Xo'sh. Mumkinmi sizga? Qozon qovibga soladigan zarchivaladan ko'rsatib bering bizga. Nima solinadi? Universal bor. Hamma o'qiydi. Universal, ha? Ola ketgindan bor. Nima bo'ladi? Qaysi biri yaxshi qozon qovoq uchun? Firmasiga ham qarab. Bu yerda qozon qovoq bor. Qurati ham bor ekan. Bu yerda ham bor ekan. Keling, bu ikki qism arzonroq ekan, deyman. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Shuni olaylik, xo'p bo'ladi. Bu necha pul edi? 2 so'm. To'g'ri, shunaqa arzonmi? Ana. 16 ming so'm pulimiz qoldi. Non? Non 5 milyon ajratib turing, 11 milyon simpulimiz qoldi. Endi mana pomidor bodring olsa nima deysiz? Bu baribir dasturxonga tortayotganda chiroyli bo'lishi kerak, to'g'rimi? Albatta, bezaklari bilan bo'lsa juda ham go'zal bo'ladi. Boshqa qanaqa chiqarkin, hozir qimmat bo'ladi. Nima to'q qolar ekan-da? Mashina olinchi. Soling, nima bitta yana solaylik. Bodrumdan ama ama şu kitap. Kimin kizli Bodrum buldu? Ya ben hiç pulumuz yetmedi şimdi. Oğuzum zor kıl, aşkı verirdim ama lakin pulumuz yetmedi. Ya rahmet. Mana ko'rib turganingizlar, bahoriy zelinlarimiz ham olindi. Eng asosiysi shu. Soldik. Faqatgina non olsa kifoya. Tuzchi. Tuz endi toparmiz-a u joydan qo'ni-qo'shilar. Juda ko'p kerak bo'lmaydi-ku. Tuzinglar bormi deb yuramiz endi. Hammamiz. Ha, endi bizda hozir 5000 so'm atrofida pulimiz qoldi. 5000 so'm atrofida bo'lsa, shu nonga bir ko'ngil ketdi-da. Nima deysiz? Mana. Qarang. 250 so'm. 250 so'm. Mana qushlar boshqa ekan. Bu go'zal, ha? Ha. Chay darcha. O'zimizdan tandir nonga o'xshaydi. Sizlari ham boshqacha. Bo'ldi. Nima qilsa ham mashinadan bitta o'zim ham. Ikkita non ikkita olinadi. Ha. Non ikkita olinadi. Shuning uchun 2700 so'mligidan bitta, 3250 so'mligidan bitta olamiz. Nima deysiz? 6000 so'm bo'ladi. Ha? Bo'ldi, mana. Qani endi bo'lmasam ketdi. Agar bozor bo'lganda bo'lishi mumkin edi. Assalomu alaykum, hormanglar. Charchamiz, mana shuni hisoblab bering. Ha, 75 ming pulimiz bordi. O'sha 1580 so'mni skidka qilib bering bu narsadan. Evaziga Otabek aka, sizga turg'ibdi, bir qo'shiq aytib bering. Ha, qo'shiq. Maylimi? Bu yerda qizlarimiz sizga qancha xizmat qilishdi, mana orqamizdan kelishyapti. Otabek Mutoqozov qachon qo'shiq aytib berar ekan,
bir dükkanımızga kelib qopdi deyishyapti. Bo'ldi, bo'ldi, qo'shiq-qo'shiq qo'shiq etib beramiz. Avvalambor juda ham rahmat kattakon. Bu bozor marketga yani kelib juda ham xursand bo'ldik. Bizani juda ham yaxshi nima deydi, kutib olib, yaxshi kuzatyapsizlar. Katta rahmat. Bize Toshkent shahridan mana kirib keldik mehmon bo'lib. Yani bizga qiziq bo'ldi o'zimizga ham har doim Toshkentda bozor qilamiz. Lekin sizlarning tumaningizga ham kelib, sizlarning shaharchilarga ham kelib, shu yerda bir chiroyli bozor qurib ketayotganimizni juda ham xursandmiz. Ana endi sizlarga bir kuplet ashlet beramiz. Jonli ijroda. Sizlar uchun yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringizni beramiz. Xazon ingrar qadamimda xiyobonlar yolg'iz kezdim, g'am bilmagan bola edim. Bugün ko'nglim g'arib sezdim, qaydan seni uchratdim man. Tanimasam bo'lmasmidi, buncha senga bog'landim man. Sevgi uchar yelmasmidi. Kelib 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 senga tushib ishqim mana. Sozim yig'lar zor intizor, bag'rim ezar ashkim mana. Kelib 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 senga tushib ishqim mana. Sozim yig'lar zor intizor, bag'rim ezar rashkim mana. Yo, faring qarsanglar, gap bo'lishi mumkin emas. Salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar, barakasini bersin savdoinglarni. Xo'sh, Otabek aka, nazarimda barcha masalliqlarni oldik. Masalliqlarni oldik, ana endi joyimizga borib bemalol taomimizni tayyorlasak bo'ladi. Bunday bo'lsa qani ketdik. Hurmatli tomoshabinlar, barakasini bersin ko'rsatuvi davom etadi. Hozir esa biz Otabek aka taklif qilgan manzilga yetib keldik. Albatta. Bu nafaqat manzil, balki bu juda ham chiroyli manzaraga yetib keldik desak ham bo'ladi, chunki men o'zim juda ham suvni, dengizni, havosini, dengiz atmosferasini juda ham yaxshi ko'raman. O'shaning uchun nima deydi, dengiz bo'yida bir odamga ilhom keladi, bir inson bir yangi-yangi orzular, niyatlar, rejalarni o'ylaydi. O'shaning uchun men o'yladimki, bugungi taomimiz ham juda ham chiroyli chiqadi degan umiddaman. Aynan shu atmosferada taomimiz ham boshqacha chiqadi degan umiddaman. Xudo xolasa. Unday bo'lsa, taom tayyorlash jarayoniga o'tsak ham bo'ladi. Kartoshkani artishdan boshlaymizmi? Albatta, birinchi kartoshkamizni artib olamiz. Tovug'imizni zarchivalar bilan bitta tuzlab olamiz. Shundan keyin bo'ldi, bu qozonga borsa bo'ladi. Juda soz. Bunday bo'lsa boshladik. Xo'sh, Otabek aka, bilishimizga qaraganda ismingizni adres qo'yganlar. Aynan o'tgan kunlar asaridan ta'sirlanib, to'g'rimi? Shunaqa bo'lganmi? Albatta. O'tgan kunlar asaridan ta'sirlanib, shu filmdan ko'rib, shu filmni havas qilib, o'sha qahramonni hayot kechilmalarini ko'rib turib ta'sirlanib qo'yganlar. Yana bir ma'lumot, siz bobongizning qo'lida katta bo'lgan ekansiz, bobongiz, buvingiz qo'lida. Bobom. Bobongiz ham dutorchalib qo'shiq aytgan ekanlar. Havaskor teatrida aktyor bo'lganlar. Shu haqida ham bir gapirib bersangiz. Bobomiz shu aktyor bo'lganlar. O'sha u paytda havaskorlik teatrlari bo'lgan, Muqimiy nomidagi o'sha teatrda Tohir Zuhra spektaklida o'ynaganlar, Tohir rolini. Endi biz ham yo'llarida katta bo'lganmiz. Yo'llarida olib yurganlar, qayerga borsalar birga olib yurganlar, bizani ham o'sha katta-katta qo'shuvlar etishardi. Likopchalarni ko'tarib olib, katta qo'shuvlarni etishgan paytida bir boshqacha nima deydi, san'at davrasiga aylanib ketib qolardi davra ham. O'sha paytlar biz yo'llarida o'tirib, tomosha qilib, bir havasimiz ketgan. Juda yaxshi. O'shanda qiziqish uyg'ongan bo'lsa kerak san'atga. Albatta, o'sha paytda uyg'ongan havas. Xo'sh, yana bir savol. Sizni hozirgi kunda ma'muriyiz, prodyuseringiz Firzopa Nodirova. Ular bilan ham tanishishingiz ajoyib bo'lgan ekan, ma'lumotlarga ko'ra. Bir intervyuda juda ham bir go'zal tarzda gapirib bergan ekansiz. Qiziq bo'lgan ular bilan ko'rishishimiz ham, tanishishimiz ham. Avvaliga sizni uylangan deb o'ylagan ekan. Ha, uylangan deb o'ylaganlar meni, chunki men bitta ko'rsatuvda 3ta farzandmiz. 3ta o'g'il farzandimiz, men to'ng'ichiman deb gapirganimda o'ylaganlarki, bu shunaqa ma'lumot yetkazishganki, ha buni 3ta farzandi bor ekan, uylangan ekan deb ma'lumot yetkazishganda keyin uylangan bola bo'lsa ishi ko'p,
nima deydi, oilasi bor, san'atga vaqt ajrata olmaydi, mehr bera olmaydi deb qanaqadir keyin qiziqmay qo'ygan ekanlar-da. Keyin esa o'sha akamiz o'zlari aytganlar menga, Shuhrat akamiz, shu Ferza peni bir topmasa bo'lmaydi. Albatta yoshlarga yaxshi quvvat beradi, quvvat beradi, yordam beradi deb aytganlardan so'ng televideniyada, ya'ni O'zbekiston teleradio kompaniyasining yonida o'sha yerda borib, o'sha yerda ushlab tanishib, mana kelajakda mana necha yildan beri birga ishlab kelyapmiz. Bir-birimizni va birinchi bizaning ishimiz Hollywoodning yangi sarguzashtlari degan filmimda bosh rolni o'ynatganlar, musiqali filmda. Shundan so'ng filmga bo'lgan qiziqish ham ko'payib ketgan, chunki o'zlari kinoshinos bo'lganliklari sababli shu ko'proq kinolarga tavsiya etardilar. Endi bizani hayotimizda shu san'at maydonida boshimizdan qancha-qancha kunlar o'tdi, qancha-qancha qiyinchiliklar bo'ldi. Hammasida shu birlashib turib, birlashib ijod qilib, hech qachon bir-birimizni tashlab ketmasdan, yaxshi yomon kunimizda qo'llab-quvvatlab kelyapmiz. Albatta behisob shukr bu kunlarimizga ham. Yaxshi. Lekin yana bir ma'lumot borki, Nihol davlat mukofoti sovrindori, shovoz xonanda Otabek Mutoxo'jayev hamda aktyor san'at sohasida tahsil olmagan ekanlar. Yo, san'at sohasida men o'zim Toshkent davlat texnik universitetini bitirganman, ya'ni nefti gaz sohasida ishlaganman ham oldin, gaz to'ldirish shoxobchasida. Bu voqea san'atga kirib kelishingizdan oldin oldin bo'lgan, o'qib yurgan paytlarimda, universitetda o'qib yurgan paytlarimda. Shu bilan endi bu o'sha bobomni san'atkor bo'lganliklari sababli qon tortgandek bo'ldi. Qon tortgandek shu ishim bilan yig'ishtirib yubordik keyin o'zimizning ishimizni. Men o'zim ishlab yurgan paytimda shu xo'jayinim chaqirdi-da, yonlariga neft bazada ishlardim. O'sha yerda chaqirib yonlariga aytdilarki, yoki uni tanla, yoki buni tanla. Odam bitta joyda ko'karadi daraxt. Yo, san'atingni qil, yo, bu o'zingni sohangni qilgan deganlarda men o'sha nima deydi, tavakkal qilib o'zimni sohamdan kechib ketganman. San'at usuliga qilgan. Endi bu san'atda hali rivoj topamanmi, hali xalqqa tanila olamanmi, bu sohadan keta olamanmi, bu narsa menda so'roq ostida turgan. Va men o'sha tavakkal qilib, mayli yurakdan bir narsani qilaman desam, bolaligimdan shu bilmayman, nimadir niyat qilsam o'sha narsaga erishardim. Lekin o'sha san'atda tavakkal qilingan baxt hozirgi kunda mana 20 dan ortiq qo'shiqlar, 10 dan oshiq filmlar, 2 ta albom, to'g'rimi? Ana shuning natijasiga erishdingiz hozirgi kunda. Albatta, albatta. Bu hammasi ham o'sha bitta gapirganda oddiy gapirib, gapirib o'tib ketaveradi, lekin buni orqasida qancha mehnat, qancha yillar, qancha kunlar yotibdi. Endi mana hozir xalqimizga xizmat qilib yuribmiz. Bu ham bitta katta baxt deb o'ylayman. Keling, bo'lmasam teletomoshabinlarga bir ana shu 20 dan oshiq qo'shiqlaringizdan birini kuylab bersangiz. Eng yaxshisi, eng sevimli yoqadigan, qadrlisini. Hozir mi? Hozirni o'zi, mana shunday tabiat qo'ynida qarang. Dengiz bag'rida. Xo'p. Toshkent dengizida. Shunga endi Xudo xolisa ovqatimizni ham tezlashtiramiz. Ungacha qo'shiqlarni aytib, bir chiroyli-chiroyli qo'shiqlar aytib, kayfiyatlarni ko'tarib, mana atmosfera juda ham go'zal. Sevar yorim qaydadir, oy mumajon so'ylagin, rad etma yo'q demagin, meni ham bir o'ylagin. Thank you.
Birsin ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bizning mehmonimiz Nihol Davlat mukofoti sovrindori, xonanda, aktyor Otabek Mutafxo'jayev va kutilgan daqiqalar, soniyalar va nihoyat yetib keldi Otabek. Oxir ovqatimiz pishdi. Va nihoyat pishdi. Pishdi. Xo'p, endi tatib ko'ramiz. Tatib ko'ramiz. Qani ketdik. Boshlaymiz. Boshlaymiz. Qani endi. Bismillah. Korsa esa ko'rinishiga ham mazasiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Tuzi ham joyida bo'lsa. Ya, hammasi joyida. Gap bo'lishi mumkin emas. Qadrli tel tomoshabinlar, juda ham mazali. Shu bu kechda power bo'lib ketamanmi deyman. Agar power bo'lsangiz, birinchi mijozingiz men bo'laman. Bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Uyda ham tayyorlab ko'ringlar. Hurmatli teletomoshabinlar, barakasini bersin ko'rsatuvi o'z yakuniga yetib bormoqda. Otabek aka ko'rsatuvimiz homiylari bor. Musa savdo belgisi, ular tomonidan mana shunday bilinchiklar, chuchvoralar, lag'monlar, qolaversa Lalaku savdo belgisidan bolajonlarim shu ishonchli tagliklar sizga taqdim etiladi. Xo'sh, bugungi kun qalay o'tdi? Bugun kun zo'r bo'ldi, chunki sarguzashtligi boy bo'ldi, o'ziga yarasha. Men bozorga borganimizda bozor yopilib qolgan. Aksi bo'lgani. Keyin majbur bo'lib marketdan borib savdo qilganimiz. Undan tashqari men bu nima deydi, meni o'zimdan esimdan ham chiqib ketgan edi bu yerga kelish, yo'llarda adashib qolib kelishlarimiz ham o'zgacha bo'ldi. O'zgacha. Aynan shu yerga kelyapmanmi, yo'qmi, adashib qolmadimmi degan bir fikrda ketib keldik. Haqiqiy sarguzasht ko'rsatuv bo'ldi bugungi ko'rsatuv. Toshkent shahridan yaxshigina uzoqlikda bo'lgan joyga keldik. Teletomoshabinlarga ham nima deydi, shunaqangi bir sarguzashtga boy bo'lishni xohlasa kunligisi albatta shu yerga taklif qilamiz. Mana Sazan Tashmunovskiy dam olish maskaniga teletomoshabinlarimizga ham taklif qilamiz, kelib dam olishsin, tavsiya etamiz. Rahmat. Avvalambor ko'rsatuvda ishtirok uchun, qolaversa mana shunaqa joylarga taklif qilganingiz uchun va mazali taom uchun kattakon rahmat. Sizlarga ham rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, barakasini bersin ko'rsatuv o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz haqida fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar orqali yo'llashingiz mumkin. Kelgusi ko'rsatuvlarda yuzda yoqimli tabassum ila ko'rishguncha omon bo'linglar deymiz. Xayr, sog' bo'ling.